kim edi? 20. İltimos, sekirroq gapirsangiz. Abdulajon, shakarsan, shakar. Bir protapsin. Uf. Kechasi ham tinchlik yo'q. Shunday xatolar bo'ladiki, keyin tuzatib bo'lmaydi. Ming marta urining befoyda. Menga ishoning, vaqtiki kelib onalar albatta o'z farzandlarini qumsab talab qilib kelishadi. Bolalar esa o'ziga ota-onalar qo'lda bo'ladi. Yalinib, yolborishadi. Eshityapsizmi? Bir kunmas bir kun siz ham kelasiz. Kattalar singari bolalar qilgan gunohimizni kechirisha olmaydi. Men kelmayman. Ehtimol janoblar, menga shunday tuyulgandir. Xona qop-qorong'i edi, lekin pani Yuzovani yonda nimadir yaraqlab ketdi. U bilaguzuk bo'lishi ham mumkin. Kamin tepasida qanday surat turganini payqamadingizmi? Hamisha turgan Gertsaginaning portreti. Pan professor ne kirgan qilishgan. Afsuski, jahon tasviri san'at durdonalar safiga kirgan yalang'och ayol suratining topilishidan mutlaqo umid uzilgan. Pan doktor, Yuzovaning kabinetidagi suratlarni mabodo qayerga qo'yilganini bilmaysizmi? Suratlar bugun ertalab xorijiy turistlarga sotilib ketdi. Albatta, Artix'ning vositachiligida savdo bo'ldi. Bunga afsuslanishdan hojati yo'q, chunki ular asl nusxa emas edi. Bunaqalar dunyoda ko'p. Shaxsan o'zim sinchiklab tekshirib chiqib, suratlarni eksport qilishga ruxsatnoma berilsin deb Praga bo'limiga ko'rsatma berdim. Turdingmi? Ha. Isming nima? Xivicha. Qayerdansan? Xivuljadanman. Bo'pti, qishlog'inga jo'naver. Kelasi safar ehtiyot bo'lgin. Qafasi esingdan chiqmasin. Tatajon, u meni deb qushlarni uchirvordi. Unga pul bersangiz. Bordi-yu unga derazadan kallang bilan pastga sakra deganingda, ikki dunyoda ham sakramasdi. Yo sakrarmiding? Ha. Esing joyidami o'zi? Kim biladi deysiz? Joyidaligiga shubham bor. Endi unga jo'na, boshqa ahmoqlik qilma. Sulaymonga qadar ham, undan keyin ham, insoniyat tarixi davomida ham, odamlar aql bilan yurakdan ish ko'radigan, har bir ishga diqqat e'tibor bilan qaraydigan odil odamlarni sudya qilib saylashgan. Chunki gunoh va gunohkorlar xilma-xil bo'lgan. Ayrim jinoyatlar jamiyatni bir necha asr orqaga tashlasa, jamiyat taraqqiyotiga to'sqinlik qilsa, boshqalar esa qonunni eskirganini, uni o'zgartirish kerakligini taqozo qiladi. Ay bola, agar sirtmoni tortadigan bo'lsang, qorningga qo'rg'oshin dori solib qo'yayki, ola o'lguningcha hazm qila olmay yurgin. Mening o'g'lim yomonlik qilishga qodir emas. Men oq sutimni halolligiga va mehrimni, onalik mehrimni kuchiga ishonaman. Ha, dedi ona bo'g'ijodgar kampirga qarab. Va peshikni shohiga ilib, tog' adir bo'ylab yovuz odamlar bo'lmagan pok joylariga qarab chopa ketdi.